madaniyati va san'ati, o'zining go'zal ohanglari, ijrosi hamda betakror raqsi bilan alohida e'tirofga sazovor bo'lib kelgan. Yurtboshimiz tashabbusi bilan yoshlarning iqtidorlarini namoyish etishlariga xizmat qilayotgan Respublika yoshlar ovozi tanlovi esa yangi ovozlarni kashf etishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Biz esa ushbu jarayonda faol qatnashayotgan va saralash jarayonlariga mezbonlik qilayotgan navbatdagi manzil Andijon viloyatining Shahrixon tumanida joylashgan Nazar Mahram mahallasida bo'ldik. Qoraqalpog'iston Respublikasining Bo'zatov tumanida bo'ladigan yoshlar ovozi tanlovini bugun aynan Andijon viloyati Sharxon tumanining Nazar Mahram mahallasida biz mahalla bosqichiga bugundan start berdik. Ko'rinib turibdiki, o'tgan yillar davomida yoshlar ovozi tanlovlari tobora aholimiz orasida, yoshlar orasida sekin-sekin ommalashayotgan bo'lsa, bu yilga kelib yoshlar ovozi tanlovini butun O'zbekiston taniydi. Bo'zatov festivaliga butun Andijon, balki butun O'zbekiston Respublikasining yoshlari oshno. Mahalla bosqichining o'zida 30 dan ziyod yoshlar qiziqishini bildirib, bevosita yoshlar ishlari agentligining maqsadi ham aynan yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularni nafaqat san'atni turli xildagi yo'nalishlarga, balki ularni kasbga ham yo'naltirishdan iborat bo'ladi. Negacha men istamasam yondoq, zahrosidan kelmaydi beri. Axir qumsar yongan shu avloq, ne qilsa ham uning vatani. Negacha men istamasam yondoq, zahrosidan kelmaydi beri. Axir qumsar yongan shu avloq, ne qilsa ham uning vatani. Shu bir yondoqchalik bo'lmasa ma'lumot o'rnida aytish joiz, Shahrixon tumani Nazar Mahram mahallasida 4000 ga yaqin aholi istiqomat qiladi. Ular orasida 30 yoshgacha bo'lganlar 1500 nafarni tashkil etadi. Mazkur loyihada esa ayni manzilning musiqa bo'yicha 10 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan professional va havaskorlari o'zligini namoyon etishdi. Nizomga belgilanganidek, an'anaviy ijro, opera hamda estrada yo'nalishlarida allaqachon mahalladoshlari e'tiboriga tushgan tanish chehralar ham Bo'zatovning katta sahnasida porloq yulduz bo'lishni maqsad qilgan. Yoshlar ovozi ko'rik tanlovida Fug'on kim qo'shig'ini ijro qildim. Bundan keyingi niyatlarim tuman bosqichi, viloyat bosqichi, respublika bosqichlarida ishtirok etish. 4 yoshligimda qo'shiq aytishni boshlaganman. Hozir men an'anaviy vokal artisti yo'nalishida tahsil olaman.
Köyge bir hud mini ul çeşme abru kil turur sahri dur kim nita itibran sabır mu kil turur yavrma. Bilamizki, maqom sharq xalqlari musiqa merosining asosiy qismini tashkil etadi. Yoshligidan katta ashulalar kuylashni mashq qilib kelayotgan Elmurod Xolmurodovning qo'shiqchilik san'atiga mehrini onasi uyg'otgan. Hozirda Andijon shahridagi san'at maktabining bitiruvchisi Elmurod mahallasida o'tkazilayotgan ushbu tanlovda ham yana bir bor omadini sinab ko'rdi. Bu yil qahramonimizning maqsadi aniq. U g'oliblikni qo'lga kiritib, katta sahnalarni zabt etmoqchi. Ey pari يا أورالي Bolaligimdan beri san'atga qiziqishim sababchisi bu onam bo'ladi. Onam uyda ashi bizga qo'shiqlar aytib berib, o'z nalalari bilan bizni yurak-yuragimizgacha kirgizgan bu san'atni. O'zi erisha olmagan yutuqlariga bizni yerishga harakat qildik. Otam, onam sababchi bo'lib shu darajalarga kelib aytib yuribmiz. Bu yil qattiq harakat qilyapmiz, Xudo xolasa yana respublika bosqichlarida yutib, sovrindor bo'lish niyat bor. Ey pari yüz yavrali hünlüm sari nazavra kıl yavrasiz her cavide kim tavsan onu ham yavra kıl. Biz odatdagidek borgan manzillarimizning yoshlari erishgan yutuqlariga qiziqdik. Bugun mahallada yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish bilan birga, ularni bandligini ta'minlashga ham alohida e'tibor qaratilgan. Nazar mahram hunarmandlar mahallasi hisoblanadi. Pichoqchilik, mebelsozlik, yog'och o'ymakorligi, naqqoshlik yo'nalishlarida 100 nafardan ortiq o'g'il bolalar hunar sirlarini egallab kelayotgan bo'lsalar, milliy ton, do'p tikish, zardo'zlik yo'nalishlarida ham 200 nafarga yaqin xotin-qizlar usta shogird an'anasi asosida faoliyatlarni olib borishmoqda. Shu bilan birga daromad manbayiga ham ega bo'lmoqdalar. Olqishi nafaqat qo'llab-quvvatlov, balki iste'dod egalariga berilgan baho aslida. Jonli ijro, davomli qarsaklar va nihoyat hayajonli daqiqalar. Ularni sarhisob qiladigan fursat yetdi. Mahalladan bir guruh yoshlar g'olib deya e'tirof etildi. Yuqori natijalarni qo'lga kiritgan ana shunday iste'dodlilar keyingi bosqichga yo'l olishdi. Biz esa san'atsevarlar haqida hikoya qilishda davom etamiz. Keyingi manzilimiz Farg'ona viloyati.